Hukmdorim, menga qarzingiz bor. Sizdan nega qarzdor ekanman, o'g'lim? Har kecha yotishdan avval Allohga duo qilaman. Kecha kechasi tushimda payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamni ko'rdim. Sallallohu alayhi vasallam. Ular menga: "Hamidimizga ayt. Har tunda aytadigan salovatu salom va zikrni kecha aytishni unutdi. Borib ehtiyojingni undan so'ra", dedilar. Nima dedilar? Hamidimiz Oling, o'g'lim. Nima dedilar? Yana bir qaytaringchi. Payg'ambarimiz tushimda menga: "Hamidimizga ayt. Oling. Yana bir marta ayting, nima dedilar? Hamidimiz Oling, o'g'lim. O'g'lim, shuncha olganingiz yetmaydimi? Yetadi, posho. Hoziroq qarzlarimni uzaman. Sal qolsa bor budingizni olib ketardi. Nimalar deyapsan, posho? Vallohi billahi, butun boyligimni, saltanatimni so'rasa ham berardim. Kecha tunda ishladik, posho. Ish joyida uxlab qolibmiz. Salovatni unutibmiz.